Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bu yigiting na avval ko'rmagandim, dedi u Shohruxning qo'lini siqarkan. Zaxiradagilardan shu safar kerak bo'lib qolar deb olib keldim, deya unga jilmayib javob qildi Yulduz. Petka, nega telefonlaringning hammasi o'chirilgan? Sen bilan qo'ng'iroqlashamiz deb kelishgandik-ku. Shunaqa bo'lib qoldi, go'zal qiz, shunaqa. Istagan paytingda yomg'ir yog'dirib, istagan paytingda uni qorga aylantira olmaysan. Bu ish yolg'iz Xudoning qo'lidan keladi. Ko'p turib qoldik. Petka Yulduzni qo'ltiqlab oldi da, unga alla nimalarni gapirgancha keta boshladi. Shohruh ularning ortidan ergashdi. Vokzalning narigi yog'ida yo'l bo'yida ikkita qora Mercedes, ularning ortida furgonli mashinalar turardi. Yulduz Petka bilan suhbatga shunchalik berilib ketgan ediki, o'rtadagi Merska o'tirayotib ham ortiga burilib qarab qo'ymadi. 3 kunga yaqin bir bo'lmada u bilan suhbatlashib, kerak bo'lsa urushib o'rganib qolgan Shohruhga qizning qilig'i biroz og'ir botdi. Ular shaharning antiqa restoraniga kirishdi. Shohruh qizning boshqa yigitlari qatori umumiy zalda o'tirdi. Yulduz esa Petka bilan alohida xonaga kirib ketdi. Nahotki shu o'ris bilan yursa, o'yladi u. Qurib qolganmikin o'zbek zoti? Poyezdda uzini tushidan boshqacha qiz deb o'ylagandim. Adashgan ekanman-da. O'zi bekor u bilan ishlashga rozi bo'libman. Balki hali ham kech emasdir. Indamay o'rnimdan turib ketvorsammi? Yo'q, menimcha keyinroq. Ozgina sabr qilaychi. Bular yana nima karomatlar ko'rsatisharkin? U o'yini oxiriga yetkazmasidan stol turli noz-ne'matlar va yeguliklar bilan to'ldirildi. Garchi nonushta qilishmagan bo'lsa-da, Yulduzning yigitlari totinishdan o'zlarini tiyib turishdi. Shuningdek, Shohruh ham faqat u yigitlarning nega tamaddi qilishmayotganini tushunmasdi. Oradan biroz o'tgach esa Jamol bezovtalandi. Yulduz kirib ketgan xonaga tez-tez qarab qo'ya boshladi. Uning bezovtalanishi asta-sekin kuchli hayajonga aylandi va u cho'ntagidan lattaga o'ralgan bir nimani olib, stolning tagiga tiqdi. "Bek," dedi yonida o'tirgan yigitga. "Telefon qil, cho'zilib ketdi." Bek boshqalarga nisbatan jussasi kichik, ammo nigohi o'tkir, qorachadan kelgan yigit edi. U chaqqonlik bilan qo'l telefonidan raqam terdi, quloqiga qo'ydi. Biroz kutdi. So'ng Jamolga yuzlanib, boshini qimirlatdi da yo'q ishorasini qildi. Allaqachon nigohlar bilan gaplashishning hadisini olgan yigitlar deyarli bir vaqtda o'rnlaridan turib, Yulduz kirib ketgan eshikka yaqinlasha boshlashdi. Xuddi shu mahal boshqa tomondan ikkita barzangi ularning oldini kesib chiqdi. "Sizlarga bu yoqqa kirish mumkin emas," dedi ulardan biri. "Xonimning chiqishi cho'zilib ketdi," dedi unga qo'mrayib qaragan Jamol. "Kerak bo'lsa o'zlari chiqishadi. Joyinga borib o'tir. Suhbatga xalaqit berma." Qo'pol so'zlar jamlanmasidan tuzilgan gapga Jamol pinagini ham buzmadi. Barzangiga sovuq irjayib qararkan, 5 daqiqa kutamiz. Keyin kiritishga majbursan," dedi past, ammo keskin ovozda. Bu gap barzangini ham tirjaytirdi xolos. "Tushunmadim," dedi Bek joyiga kelib o'tirishgach. Uch stol nariga soqollari o'sib, burunlari uzun yigitlar kelib joylashganini ko'rib, ko'zi bilan ishora qilib ularni Jamolga ko'rsatarkan. "Yulduzga telefon qil, o'yin bo'layotganga o'xshaydi." Bek Yulduzning raqamini terishga ulgurmadi. Uning o'zi Petka bilan oldinma keyin chiqishdi. Shohruh qizning yuzi qizarganini darrov sezdi. U jilmayardi-yu, lekin tabassumining soxtaligi shundoqqina ko'rinib turardi. "Tinchlikmi?" so'radi Shohruh qiz yonginasidagi stulga o'tirishi bilan ichi yonib. Bunday savol asli Jamoldan chiqishi lozim edi, biroq u ulgurmadi. Og'iz juftladi-yu, o'zidan oldin so'z boshlagan Shohruhga qarab qo'ydi. Ayni paytda ko'nglining chekkasida g'azabga o'xshash bir narsa ham paydo bo'ldi. Chunki u turganda Shohruh tugul Yulduzning boshqa yigitlari ham tillarini tishlab turishadi. Shunday yozilmagan, aytilmagan qonun bor. Biroq hozir birovdan achchiqlanishning mavridi emasdi. Shuning uchun ham Shohruhga bir qarab qo'yish bilan chegaralandi xolos. "Tinchlik," deya kulgan bo'ldi Yulduz va qadahni aroqqa to'ldirdi-da bir ko'tarishda ichib yubordi. "Xonim," dedi shu mahal uning ortidan kelgan Petka. "Yoningizda menga ham joy topilsa kerak." Yulduz o'z yigitlarining davrasiga qo'shilayotganida Petka boya Jamol bilan Bekni orqasiga qaytargan barzangilar bilan gaplashib qolgandi. "Bemalol," deb Yulduz Shohruhga qarab qo'ydi. Uning nima demoqchiligini anglagan Shohruh darrov o'rnidan turib Petkaga joy bo'shatdi.
Mana shu yigiting dedi petga o'tirganidan keyin Shohruxga yuzlanib. Boshqalariga sira o'xshamaydi. Hayronman. Avval nega olib yurmasding? Bunday bolalarni zaxirada tutib bo'lmaydi. Senga sovg'a, deb javob qildi Yulduz Petkaga yeb qo'ygudek tikilib. O, sovg'alarni juda yaxshi ko'raman, ayniqsa tirigini. Shohruxning birdan qoni ko'pchidi. Qo'lini musht qilib, tishlarini bir-biriga bosdi. Zero u ilgari chetga yigit qizlarni aldab olib borib, so'ng sotib yuborayotganlar haqida ko'p eshitgandi. Voy iflos, hali shu niyatda meni olib kelganmiding, deya xayolidan o'tkazdi u. Senday go'zal shunaqa ishlar bilan shug'ullanadi desa birov ishonmaydi. Lekin xato qilding. Meni osonlikcha to'ringa tushira olmaysan. Yulduz unga jilmayib qo'ydi. Bu hammasidan oshib tushdi. Men o'zimni sottirib qo'yadigan odamlardan emasman, dedi Shohruq uning tabassumiga javoban. Jinni voy deya erkalagan bo'ldi uni Yulduz. Nima deyapti? So'radi hech vaqoga tushunmagan Petka. O'zaro gap. Ishga aloqasi yo'q, izoh berdi qiz. Uning yuzi yanada jiddiy tus olgan, nimadandir bezovta edi. Ishga ko'chaylik, shuncha gaplashsak ham baribir hal bo'lmadi. Odamlaringning yonida ham gaplashaverasanmi, dedi Petkaning ham qiyofasi tuntlashib. Ulardan yashiradigan sirim yo'q. Demak, qo'lingdan hech vaqo kelmaydi. Men olib kelgan molimni yerga ag'daraman u, orqamga qaytaman, shundaymi? Vaziyat o'zgardi deb necha marta aytishim kerak? Bo'pti, kelishdik. Sen chetda turasan. O'zim molni ham tushiraman, sotaman ham. Lekin xalaqit berma. Oramizda urush chiqishini istamasan kerak. Oh, ayollar, ayollar, sizlar bilan ishlash naqadar og'ir. Shunaqangi sirlisizlarki, buni bilish uchun erkak zotining umri yetmaydi. Xonim, men sizga aniq-taniq qilib aytdim. Ovora bo'lasiz. Allaqachon sizning yukingiz haqida ma'lumot olishgan. Yetib kelishi bilan egalari egasi menman, dedi Yulduz Petkaning gapini bo'lib o'zini ko'rsatarkan. Tirik ekanman, mendan boshqa odam ega chiqa olmaydi. O'sha zo'ravonlaringga shunaqa deb aytib qo'y. Hartugul bazadagi omborxonamga birov tegmagandir, yoki uni ham sen orqali topishdimi? Men do'stlarimni hech qachon sotmayman. Sotmaysan, lekin sen bechoraning qo'ling ko'rsatib qo'yadi-da. Bas, o'zingdan ketma. Qiz bola bo'lganing uchun chidayapman haqoratlaringga. Lekin haddingdan oshadigan bo'lsang, o'zim uchun javob bermayman, deya baqirib yubordi Petka. Qo'lingdan qo'rqitishdan boshqa hech vaqo kelmaydi. Petkaning ko'zi olaydi. G'azab bilan avval Jamolga, keyin Bekka, so'ngra Yulduzga qaradi. Yonidan sigareta oldi. O'pkasini to'ldirib tutun yutdi. Ana shundan keyin uning yigitlari harakatga tushib qolishdi. Birdan 5 kishi yugurib kelib, o'tirganlarning atrofini o'radi. Har birining qo'lida to'pponcha. Bunchalik quyon yurakligingni bilmagan ekanman. Avvaldan bilganimda senda qalarni mutlaqo yonimga yaqinlashtirmasdim, dedi jahli chiqqanidan qizarib ketgan Yulduz chaqqonlik bilan Petkaning biqiniga to'pponchasini tirarkan. Yugurdaklaringa ayt, o'yinchoqlarini orqalariga tiqishsin-da, bu yerda qoralarni ham ko'rsatishmasin. Petka sigaretasini shoshilmasdan kuldonga ezdi. So'ng yigitlariga boshi bilan ishora qilib ketishlarini buyurdi. Barakalla, kallang ishlaydi, dedi miyig'ida kulgan Yulduz. Endi biz ketamiz. Boplab mehmon qilding, bir umr esdan chiqmaydi. Petka boshini egdi. G'azabi bo'g'ziga kelgan, ammo shu yerning egasi bo'lsa-da, bitta ham ortiqcha harakat qilishga haqqi yo'q edi uning. Shohruq Yulduzning yonida yurdi. Qo'rqdi. Bunaqangi keskin gaplardan keyin albatta unga hujum bo'ladi deb o'yladi. Uni qattiq himoya qilgisi kelayotgan edi. Yana ko'nglida allaqanday qizg'anishga o'xshagan bir narsa ham paydo bo'lgandi. Tashqarida ularni boshqa Rossiyada ishlab chiqarilgan mashina kutayotgandi. Tuzoq bo'lmasin tag'in bu, deya o'ylagan Shohruq mashinaga o'tirgandan keyin bildiki, haydovchisi o'zbek ekan. Ular shahar tashqarisiga chiqishgach, yoshi 70 oshgan kampirnikiga qo'nuqqa kirishdi. Kampir avvaldan Yulduzni yaxshi tanirgan, quchoq ochib kutib oldi. Aylanib o'rgilib hammani uyiga taklif qildi. Dasturxon yozdi. Bor yeguligini mehmonlar oldiga qo'ydi. O'zi esa Yulduzning yoniga o'tirdi. O'zimning qizim, go'zal qizim, deya erkaladi. Shu paytgacha qovoqlaridan qor yog'ayotgan yigitlarning ham, Yulduzning ham chehrasi ochildi. Ishtaha bilan tamaddi qilishdi. Ozroq ichkilik ham bo'ldi. So'ng kampir qiz bilan boshqa xonaga kirib ketdi. Shu bilan Shohruq ertasiga peshingacha Yulduzni ko'rmadi. U xonadan mutlaqo chiqmadi. U sirli yo'qoluv Shohruqni o'ylantirib qo'ydi. U xayolan ming bir ko'chani aylandi. Biroq
yulduzning nega ko'rinish bermayotganini baribir bila olmadi. Yigitlar esa shodu xurram edilar. Bir-birlari bilan hazillashar, karta o'ynashar, ora-chora piva ichishardi. Ular kampirni yegulik uchun boshqa bezovta qilishmadi. Bek bozor qilib keldi. Kampir esa masalliqlardan taom tayyorlab berdi. Mol kepti. Bizni kutishyapti dedi nihoyat xonasidan chiqqan yulduz yigitlarga. Uning shu ko'rinishi, qarashlari Shohruh ilk marotaba vokzalda ko'rgan holdagiga qaytgan edi. Ko'zi chaqnardi. Bazaga tushiramiz. Hamma narsaga tayyor bo'linglar dedi qiz gapini davom etkazib. Baza bilan kampirning uyi oralig'i 2,5 soatdan mo'lroq ekan. Shohruh qayinlar u archazorlarni, keyin bir-biridan baland imoratlarni tomosha qilaverib charchadi. Oxir mashina derazasiga boshini qo'yib, xayol sura boshladi. Akalarini, yangalarini esladi. Ichida alam o'ti yondi. Qo'li mushtga aylandi. Ko'zida yosh paydo bo'ldi. Chuqur xursinib qo'ydi. Nihoyat, mashina vokzaldan unchalik uzoq bo'lmagan, ko'rinishidan bir muncha xaroba, kattagina darvoza yonida to'xtadi. Jamol aka, dedi Yulduz. Borib ayting, darvozani ochsin. Jamol 2 daqiqacha darvozani urdi, ammo ichkaridan birov sado bermasdi. Yulduz bir kaftiga ikkinchi qo'lini musht qilib, tez-tez ura boshladi. Bu uning asabiylashayotganidan darak berardi. Uning ichki hayajoni tiliga ham ko'chib, padarlanatlar, nega ochishmaydi, o'lib qolishganmi, dedi va ortiga o'girilib, Shohruhga yuzlandi-da, borib teping, deya buyruq berdi. Shundog'on qizning bezovtaligidan joyida zo'rqa o'tirgan yigit mashinadan otilib tushdi-da, ildam yurib darvoza yoniga bordi. Ammo tepishga ulgurmadi. Darvozaning kichik tabaqasi ochilib, kal bosh, soqoli o'sib ketgan, ust boshi isqirt, alkashnamo bir odam ko'rinish berdi. "Onangni uyiga keldingmi?" dedi u dag'al ovozda. "Kelib ochyapman-ku, nega tepasan? Imillab sasib yotavermasdan tezroq ochmaysanmi, eshak?" deya baqirdi unga Jamol va uni ko'kragidan itarib yuborib, ichkariga bostirib kirdi. "Zo'rlikni yurtingda qilasan. Kirishdan oldin 50 gramga bersang ularmiding?" deya g'oldiradi darvozani ochganiga afsuslanib. Yulduz ichkariga kirib ko'rdiki, ikkala vagona ham uning omborxonasi ro'parasida turibdi.